Assalomu alaykum hammaga, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz. Bugun sizlar uchun ikkita diskli barana ko'rsatamiz. Bittasi Turkiyani Alper zavodining diskli baranasi, ikkinchisi Porsche'ni Akbil zavodining diskli baranasi. Alper diskli baranasi 20 ta diskdan iborat. Disklari birinchi qator qavaraq disk, ikkinchi qator sferik. Bu diski baranamiz ham xuddi shunaqa, ikkinchi qator sferik, birinchi qator qavaraq disk. Disklarning razmerida farqlari bo'ladi, akalar. Alperdiki 61 santimetrli bo'ladi. Porsche'niki, Akbildiki esa 66 santimetrli disk bo'ladi. Bundan tashqari, bu diskli baranani ishlatish uchun kerak bo'ladigan traktorlarimiz 90 ot kuchidan yuqorisi uchun ushbu diskli baranamiz. Ha, Akbildiki esa 130, 140 ot kuchidan yuqori traktorlar uchun. Ikkalasi ham sotuvda mavjud. Akalar, undan tashqari ushbu diskli baranalarimizni har xil o'lchamlisi ham bor. Ya'ni 320, 340, 360, Porsche'niki ham, Turkiyaniki ham mavjud. Bemalol pastda keltirilgan telefon raqamiga murojaat qilishinglar mumkin yoki bo'lmasa ofisimizga yoki filiallarimizga ham murojaat qilishinglar mumkin. Chiroyli narxlarda kelishtirib beramiz. Rahmat.